xabar berganimizdek o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev hududlar rivoji va aholi hayoti bilan yaqindan tanishish maqsadida qoraqalpog'iston respublikasida bo'lib turibdi tashrifning ikkinchi kunida davlatimiz rahbari nukusdan qariyb 135 yuz kilometr olislikdagi beruniy tumaniga keldi bu yerda prezidentimiz qoraqalpog'iston keng jamoatchiligi amudaryo beruniy to'rtko'l va 50 qal'a tumanlari faollari mahalla raislari hokim yordamchilari va yoshlar yetakchilari bilan uchrashdi muloqotlar jarayonida orol bo'yi hududini yanada rivojlantirish odamlarning turmush sharoitini yanada yaxshilash mahalla bay ishlash tizimi natijadorligini ta'minlashga oid masalalar yuzasidan fikr almashilmoqda shu yerning o'zida mamlakatimiz energetika tizimida yangi yo'nalish hisoblangan quvvati yuz megavat bo'lgan shamol elektr stansiyasining qurilishi boshlanishi munosabati bilan ushbu yirik energetika inshootining tamal toshini qo'yish marosimini o'tkazish rejalashtirilgan tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda tanishtirib boramiz